بچه سلام علیکم دوست لسل لبلا امر بی گیمر بگن یه ویدیو ایمز دست لبلا مثل اگه توپ اشته توپ اشته همه ده توپ اشته بگن اجایب چیت لانو اول گیت همه این چیت همه دالان ماینکرافت باشتا روشیره باش لانی من خواست یعنی میر ده دوستلار ویدیو نو بیاغ لانی کیست ده جانو خوش من هم خواست بیشه بگن یه دوا کورش لیم کن وای تو بارش کنی بیشه بگن یک اتوانه سبابه بوچی که یخشی باش لخی کن بلین چی چیت همه Efect E pur gazel. Aha. Efect. Asta e A o stile, yani sabaçka A o stile, hammaga sabaçka S deb o stile, o'zingizlarga olib kelma, sabaçka S deb yozing. Yaxshi. Ma yozgan sonlarni yozinglar faqat. Yuboramiz va effekt instant heal instant heal yaxud boyga yozinglar boyga soni to'g'rirog'ini bo'ldi jon full to'liq do'stlar mana ko'rishinglar mumkin jon pul man bugungi videoda xuddi shu narsani ko'rsatib o'tmoqchi edim mana ko'rishinglar mumkin juda ham zo'r keyin mana hozir maktablar ham boshlanib oldi mana maktabda o'qiyman shuning uchun videodan iloji boricha chiqarishga harakat qilaman chunki video chiqarish sekinlashib qolsa hayron bo'lmanglar chunki maktabda darslar ko'p o'zinglar bilasizlar man ham dars qilishim kerakku o'zim harakat qilib videoni chiqaraman demak do'stlar sizlar bilan Amirbek Gamer bo'ldi ko'rganingiz uchun rahmat tomosha qilganingiz uchun kattakon rahmat